Mahallani obodonchiligiga qarash. Somsaxonaga sous qilaman, ona. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men yo'qotib qo'ygan pomidoring. Iye, bu sizdamidi? Ha, yo'qotibsan, televideniyaga chiqib vahima qilasan, jar solasan. Qishloqni sharmanda qilding. Sen to'y. Ha, man qayoqqa, rais bu? Yangi mahallani tekshirib kelay. Va bo'lag'anglar, bo'la rais bo'l kelib, hamma tomon xoramini chiqaradi hozir. O'zimiz jigar keldi, o'ldi. Rais bu qishlog'imizga xush kelibsiz. Qo'yog'i daryani bo'yiga nima kelding? Mana siz kelishingiz munosabat bilan suv sport turini yo'lga qo'ydik. Hozir sizga o'lgan it baliq raqsini namoyish etadi. Indirjit, boshini qani. Bolalar, начинаем, приготовились. И Oh, qarang, ustoz bab, ustozda. Siz shuni qarang, bejir mo'tab 1000 million chiqarib berasiz ishda. Darmayat, u cho'kyapti. Chiqar bolalarni suvdan kelajagini o'ldirib. Rais bu man qishloqni tutqatar jag'alarni polni Amerikani Kaliforniya daraxtlarini ekib qo'ydik mana. Yashnab gullab turibdi. Qarang buni. Onangning bir rais bu, men bularga aytdim, skoch ishlamaydi desam, yo'q, двухсторонний ishlaydi. Mana ahvol endi. Sen men kelishimga bizni mahalladagi baqateriyalarni olib kelib suqib qo'ydingmi? Hozir to'nga qamab uraman. Rais bu qo'ltiq ustasi voy! Rais bu man mahallamiz eng oldi tadbirkori. Loyihasi bor. Bitta eshitib ko'ring. Rais buva, mana Gazzak degan o'zimizni milliy brend yangi semishkani ishlab chiqardik. Ta'mi zo'r ekan, yomon shirin ekan. Rais buva, qo'limda naqd 10 ming dollar, bitta pochka. Mana shu 10 ming dollarni Gazzak semishkasini 200 grammligiga, mana 10 ming dollarni 20 dollarlik qilaman deb ichiga sovoraman. Ham semishkani mazaq chaqishadi, ham syurpriz 20 dollar chiqadi. Qani? Yo'q-ma-yo'q. Rais buva, kim semishkasida 20 dollar chiqsa, chiqqan zahoti o'zini telefoniga videoga olib, Instagramiga joylab, gazzak.uzga savta tashlasa, o'shalar ichida ham bitta iPhone 17 Pro o'ynaymiz. Undan tashqari, Gazzakki mana shu xohlagan kichkinasi kattasida kreativ, qiziqarli video qilgan любой yurtdoshlarimiz o'rtasida ham iPhone 17 o'ynaymiz. Faqat ularni ham sharti xuddi shunaqa, o'zlari profiliga joylab, gazzak.uzga savta tashlash kerak. Bo'ldi. Bular xayrli ish boshlashganda sotib olgan semishkani 1% saraton bilan kasallangan bolachalarga ajratilyapti ekan. Mahalladagilarga, do'konlarga to'ldirib tashlasin. Bo'ldi, bo'ldi. Rais bu asfalt qalay, asfalt. Bu ayaqlarim maza qilyapti. Mehnat qildik, mehnat. Gap yo'q. Televideniyadan kelishgan anu intervyu berib yuboring. Asfalt haqida. Rais buva, mana mahallaga asfaltlar yotqizildi. Buni sababi nimada? Endi mahallani chiroyli bo'lishiga sabab mana shu asfaltga ajratilgan pulni toch asfaltga ishlatganda chiroyliligini Ye, salapanmi? Salapan, rais bu salapan. O'zingiz jinniga solmang, pulini yarmini o'zingiz mashina oldingiz, qizingizni chiqardingiz, o'g'lingizni uylaningiz. Mahallada hammaga shapaloq qilasiz. Uyda xotindan qo'rqasiz, bilmaydi deb o'ylaysizmi? Bunday qildingiz-ku, ye? Ye, shallaqigina.